Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Ben qarindoshlarni Abja Allah. Bugün yeni bir program işlemoqchi har birovlar. Bu programımızın mavzusi Sharq Turkiston istiqlol marshininki mukofotlik marshining oxirgi videoluk imzo qatnaqi yadli olgan videoni topshirish vaqtini biz 9-15 kuni eng oxirgi chekim shu deb shuni e'lon qilgan. 5-ayning 21-kuni. Ama bazı bir sebepler tüpeylidən, yani bazı bir qarindoshlarımızdan bizga yollagan teklifi, Avropadagi ta'til mezgili, bu mezgillerde nurg'un qarindoshlarımızın sirtga ketib qatqanligi va amdilik maktab yig'ildi. Bundan keyingi vaqtlarda yaqin vaqt chiqarib bunga ovoz qo'shadiganligidan uchurlarni yollaganligi uchun biz bularni ko'z tutib vaqtni, ya'ni 9-ayning 2-kuni bağlash grupsida bir telefon yig'ini ochildi. Bu yig'inda ko'pchilikning o'rtaq ma'qulligi bilan shu 9-ayning 15-kuni oxirgi muddatni 10-ayning 10-kuniga surib 10-ayning 20-kuni bağlash natijasini, ya'ni qatnashgan mayirlarni natijasini e'lon qilib, anandan keyin kelaydigan vezilib kelaydigan qarindoshlarımızga shu xizmatlarni ishlashni qildik. Chunki bizning va'damiz bo'yicha Myunxenda 11-ayning 10-kuni o'tkazadigan Sharq Turkiston Cumhuriyet kunini xotirlash faoliyatida uni bilan birga shu istiqlol marshimizda mukofotga erishgan qarindoshlarimizni, mayirlarimizni bularga moddiy mukofot va istiqlol marshi medali bilan mukofotlashni biz uqtirish qilgan. Şu anda bugün ben aslında 15-yillardan burun bu xabarni yetkazib bo'lishim kerak edi. İmza faaliyeti bilen yana başka qilayotgan xizmatlarimiz bilen bu faoliyatimizning vaqtida har birlari bilan şu videoluk holatda deyishga biroz vaqtimiz ketib qoldi. Ama biz Facebook ijtimoiy uchur vositamiz Facebook'ta bunu şu kunning ertesimi 4-yillar 5-yillar bunu biz nimaga yo'llab etgan Facebook'a. Ama bundan yana xabarda bulanmagan 9-ayning 3-kuni yo'llabdik. Xabarda bulanmagan qarindoshlarimiz bo'lsa deb bu videoluk şekilde bir xalqimizga uqtirib qo'yildi dedik qarindoshlar. Endi bu istiqlol marshini yodlayotgan ko'pincha hozir o'smir bolalarimiz 18 yoshdan ko'pincha tuvan o'smir bolalar yodlayotdi. Onun yuqori kollektiv şekilde yodlagan qarindoshlarimiz bor. Biz udulluq bizning YouTube kanalımızda udulluq e'lon qilyapmiz. Bu e'lon qilishimizga maqsad birsiga xalqimiz buni ko'rib bir ilhamlansin, rag'batlansin, bu istiqlol marshimizni yodlash. İnşallah bu bizning davlat giyimimiz, ya'ni davlatimizning milliy marshi. Allohning izni bilan bu 1932-yili Mamtili Tevfik efendim tarafidan yozilgan 33-yilga Cumhuriyet günümüzde o'qilgan, shuningga eng yaqin holatda tartiblab chiqilgan bir nusxasi. Shuning bilan birga buni hammamizning yod qilish, qanday har bir Sharq Turkistonlik men degan kishilarning hammamizning yod qilish bir majburiyatimiz var. Onun uchun bu faoliyatni Dünya Uyg'ur qurultiyi bilan hamkorlik shaklida elib bordik. Budaqi Myunxenda o'tkaziladigan meyli Milliy Kengash olsun, meyli Cumhuriyet günümüzde hatırlaş 10. sadık faaliyeti olsun, bu yeni müzikler bilen, yeni şekilde kesbi şekilde etkan, uğurlaydıgan qarindoshlarımızın uğurlaşı da Allah xalasa bu istiqlol marshimiz yeni bir şekilde xalqimizga texmo kengayib şu şekilde sunuldu. Allah xalasa bunun keyingi bizning her xil şekildeki faaliyetlerimizde olsun. Allah xalasa vatanimizga
pat yaqında, pat müddetdə vətənimizdə oqulduğan şu birinci dövlətimizin bayram günüdə Allah xalsa əslik gəlgən 11-ci ayının 13-cü gündə Allah xalsa qolumuzni yürkümüzü qoyub qalıb durub qana qılmayız, həmmimiz tən oxuyumuz. Bu ne? Şəraiti var bizdək vətən sırtıdakı muhacirətki qarindaşlar həmmimiz bunu yadlab bulab jo vətənə çigəndən keyin Allah xalsa vətəndəki xalqımızı bunu yadlab üyütümüz qarindaşlar. Bunu biz bilsək vətəndə xalqımızı bildirəyimiz. Bunu biz bilmesek jo onu bildirəməyimiz. Bu müstəqillikni qolumuzga eliş üçün müstəqillikning bir yumshoq detalları var qarindaşlar. Bunu bilishimiz kerak. Biz Allah xalsa bir müstəqil bulumuz. Şərq Türkistan'ı alımız. Şərq Türkistan Cumhuriyeti'nin əsliga ikkilimizdə mengavatımız bu yolda. Bu yolda qandaqdır, andaqdır, mandaqdır degan bir gap sözümüz yo'q. Ama bu gap sözümüzni biz ağzımızdaki davranga aylandırmamı da quruq gap küçü emli hareket bilen qılıvatımız. Sistem bilen mengavatımız. Xalqara lobbyçilik qilan, xalqara anlatıvatqan qarindaşlarımız, teşkilatlarımız hem var. Bir şekilde xalqimizga anlatıvatqan qarindaşlarımız hem var. Bizmi bir yoğun hizmet qilib ketmadik. Özümüzning kuchi yetgan bo'lsa, shu xizmatni qilyapmiz. Shu xizmatni qilyapmiz. Qilaligimiz tirishyapmiz. Ama biz tirishimiz dedik. Xalqimizni bölmeymiz, xalqimizning fikrini bölmeymiz. Xalqimizga cho helaqa biz kalla soqashtirdigan, yakimizni pishni basat qildigan, yakimiz xalqimizga ahonet qildigan ishni qilmaymiz qarindoshlar. Biz hammamiz o'zimizning ishini cho qilib mangsak shu ish natijasi bilan go'zal bo'ladi. Ama o ishni qilish yo'q. Boshqalarga haqorat, boshqalarga til, boshqalarga uni buni qilsaqcho, anandan keyin joy yaxshi olmay qoladi. Onun için qarindoshlar, bir yerde başka meseleye çiğmeyemiz. Çirişki hem vaktimiz mi yok? Bugün Allah halsa bu İstiklal Marşı'nı gün tertipke gelgen ve bunu yadlaş programımızdan 15. saat en ahırkı çekti. Bunu keynimizge sürdük. 10. ayının 10'a Allah halsa 10. ayının 10. günlükin bu videoluk programın yollığanlıkin alamayız. Şunun için tayyorlik qilayotgan ve qilib bo'lgan qarindoshlarimiz bo'lsa, aşağıdaki bizim Facebook'taki nimimiz var. Ben yollab qo'yapman. Qaysi mening ilxat adresim bo'lsin, WhatsApp numarim bo'lsin, astidan WhatsApp numeri var. İlxat adreslerimiz var. Onun yollasin bo'ladi. Başka bağlash gruppasi qarindoshlarımizga yollasin bo'ladi. Aşağıda email adresini yollab qo'ydik. Shuni yollasak bo'ladi. Biz bunu topshirib olgandan keyin bağlash gruppasidagilar buni qo'yib, baholatib anan dikinço, aş birinci, ikinci, üçüncünü tayyor qilib qarindoshlarimizni bunu anlatımız bunu melkim videoluk şekilde uqtirishimiz mumkin. Anan keyin Allah xalisa 10. ayının 10. günü mushu videolarımızda yani şu şekilde bir anlatadigan yegin netice anlatıp mukopotlaydiganimiz moddiy mukopot va'da qilganimiz qancha pul degan bo'lsak shuncha pul bilan mukopotlab qarindoshlarımızın kilenmegenligi, şarait olmaganlığa kartı urup berip, pulni qo'liga tekkizib Allohning izni bilan. Allah xalsa bu taraqquzgan, buning uchun ajr qilgan qarindoshlarimiz uchun mukofotni joyida qilamiz. Shunga buning uchun tayyorlik qilayotganlar bo'lsin, ya qilmoqchi bo'lganlar bo'lsin, eng oxirgi maktubimiz 10. ayning 10. kuni shu vaqtgacha buni yo'llab bersanglar, nayt yaxshi bo'ladi. Buningga, ya'ni keng qarindoshlarimizni qatnashishini bunun da hemmimizin bu faaliyetini qo'llab quvvatlashini kuchimiz yetgancha mushuning uchun ovoz berishini chin dilimizdan umid qilamiz qarindoshlar. Uning uchun bugungi programmamizning mavzusi Istiqlol Sharq Turkiston Istiqlol Marshining mukofotliq yodlash musobaqasining vaqti 10. ayning 10. kuniga surildi. Bunun har birlarini xabarlantirib qo'yay dedim. Anandan keyin qolgan bunun jarayonini nimalarni har birlarini shu YouTube'ga yo'llayapman. Shu yerdan ko'rib olsanglar bo'ladi. Vaqt munosabati bilan men shunchalik gap qilay qarindoshlarim. Qolgan gaplarni yana har bir programmamizda har birlar bilan yana o'rtoqlashib tirishimiz. Hammanglarga Janob Allohga topshirib assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.